Assalomu alaykum aziz do'stlar, assalomu alaykum xonimlar va janoblar, xush kelibsizlar. Kayfiyatingizlar yaxshi, ko'rib turibmiz, doimgidek a'lo darajada. Shu kayfiyatingizlar ko'z tegmasin, doimo sog' bo'linglar, omon bo'linglar. Aziz do'stlar, bugun juda ham boshqacha bir ruhiyatda o'tadi degan umiddamiz, chunki bugungi mehmonlarimiz juda ham ajoyib desak ham bo'ladi. Har xil yo'nalishda ijod qiladigan insonlarni taklif etganmiz. Qarsakilar ostida sahnamizga xushovoz xonanda, yaxshi ijodkor Muhammad Umar Isoqov, marhamat. Assalomu alaykum, xush kelibsiz. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Avvalambor taklifimizni rad etmay tashrif buyurganingiz uchun sizga minnatdorchilik bildirmoqchimiz, Zo'r TV xodimlari va muxlislar nomidan. Rahmat. Sizlarga ham rahmat. Zo'r TV xodimlariga va alohida sizga kattakon rahmat. Rahmat. Marhamat. Davom etamiz aziz do'stlar. Hozirgi taklif qiladigan insonimiz, u insonni ko'rganda hamma kuladi, kayfiyat ko'tariladi. Yaxshi filmlarda rolni ijro etadigan inson, aktrisa. Qarsakilar ostida aktrisa Zuhra Soliyeva. Assalomu alaykum, xush kelibsiz. Xush vaqt bo'ling. Assalomu alaykum. Qisqa londa tushunarli, ma'noli bittada hal qiluvchi to'chka qo'yadigan salom. Assalomu alaykum. Lekin shu kulishingizda ham bitta nafas olib deyishingizda ham bir ma'no chuqur deysizda, juda ham bir tushunarli, ko'rganda insonlar juda ham tushunadi sizni. Sizni kuladi. Maqtaganingizdan kelyapti bu hammasi. Bizaga yoqadi maqtasa. Ha, yo'g'i? Rahmat sizlarga. Sizlarga rahmat. Taklif qilganingizlar uchun rahmat. Sizlar bilan ko'rishganimdan xursandman. Tashrif buyurganingiz uchun minnatdorchilik bildiramiz. Marhamat. Davom etamiz aziz do'stlar. Xushovoz xonanda, yoshlarimiz juda ham sevib hozirgi kunda tinglashyapti. Kliplarida ozgina erkalanib qo'yadilar, ozgina deydigan xonanda. Xushovoz xonanda Shahlo Ahmedova. Assalomu alaykum, xush kelibsiz. Assalomu alaykum. Xush vaqt bo'linglar. Barchilarni ko'rib turganimdan juda ham xursandman. Rahmat. Yaxshi keldingizmi? Kayfiyatlaringiz yaxshimi? Rahmat. Kayfiyatingiz ko'z tegmasin, tabassumingizga ko'z tegmasin. Doimo sog' bo'ling, omon bo'ling, ijod qilishdan charchamang. Rahmat. Marhamat. Ko'pchilikni, umuman yoshlarni ham, umuman yosh ulug' insonlarni ham ko'yinidan joy topgan inson. Biz ham yoshligimizda bu insonning qo'shiqlarini eshitib qotdi bo'lganmiz. Umuman shu oq atirgullar, opoq atirgullar qo'shiqlari bilan. Xushovoz xonanda Umida Mirhamidova. Assalomu alaykum Umida, yaxshi keldingizmi? Sog' bo'ling. Shu ko'rinishingizni o'zida bir insonlarning kayfiyatini ko'tarishga harakat qiladigan inson Umida xonim Mirhamidova. Sog' bo'ling. Assalomu alaykum.
Hurmatli, sevimli tomoshabinlarimiz, muxlislarimiz, sizlarni ko'rgandan juda ham xursandman. Jahongir, taklif uchun rahmat. Juda ham xursand bo'ldim. Sizga ham rahmat kelganingiz uchun. Umida xonim Mirhamidova. Va doimgi mezbon sozandalar Ibo Show. Va men Jahongir Poziljonov. Avvalambor assalomu alaykum, xush kelibsizlar. Kelganingiz uchun kattakon rahmat. Vaqtingizni ayamay kelganingiz uchun. Bu ko'rsatuvimizni ko'rib borayotgan bo'lsangiz, Xontaxta o'z nomi bilan mana Xontaxtamiz turibdi. Oxirida shu o'zingizlarni tilagingizni bildirib ketsangiz, bu Xontaxtamiz keyin muzeydan joy oladi. Chizib tashlabsizlar ku bunga. Men emas. Xontaxtaga ham chizadimi? San'atkorlar chizib ketdi uni. Shunaqa deb urishardi bizani uyda ota-onalarimiz. Gap yo'q, men nima ekan desam, siz uydilan gapini eslab 40 yillik gapni. Maktabda partaga chizardik, uyda xontaxtaga chizardik dars tayyorlayotganda. Hozir qayerga chizasiz? Doska edi. Hozir daftarga yer chizyapman. Ya, dehqonchilik qilasizmi? Hovlida joy bor. Xayolparast bo'lib qolganman. Yerga tomosha qilib, tikilib yer chizdim. Mana uyalib mana qilib chizilardi, oldim mana qilib. Tochka ham qo'yib qo'yardim. Endi bizga uylanayotgan paytda chizisharmikin desa, hozir podarkimda bersa oladi. Olsa rozi, to'g'rimi? Ha. Olmasa ham rozida hozir. Iloji yo'q. Endi navoda kuyov bolani podarka ololmay qolsa, izdan chiqib qolsa, yoki endi shunaqa bo'lib qolsa-da, podarka olib kelmasa. Hozir yigitlarni uncha-muncha narsa esidan chiqmaydi, lekin. Ha, yo'q. Yo, chiqishi mumkin. Keyin nimaga podarkasi kelib esidan chiqdi desa, o'zi nima podarka qilmoqchi edi deb o'shanga qarab chiqadi. Umuman ayollarga, ayol kishiga, erkak kishilardan sovg'asi ham, umuman u erkak kishilardan kerak bo'lgan bu narsa emas. Shunchaki bir shirin so'z deb o'ylayman. Mehr. Mehr. U gapingiz to'g'ri. Ha. Lekin Jahongir hamma narsa yoshga bog'liq ekan. Yoshligingizda juda e'tibor talab bo'lmas ekansiz. O'zingiz bilar ekansiz, hammaning e'tiborida ekanligingizni. Bizni yoshga kelganda o'sha mehr talab bo'lib qolar ekan. Bu narsani mana nima deydi? Shahloxon. Shahloxondan so'rang, mana turmush qilmaganlar. Bizdan so'ramang, bizga mehr kerak. Bizda to'ppa to'g'ri. Shunaqa. Ya. Bizda to'g'ri. Yo, Shahloxonga ham o'sha aynan mehr beradigan yaxshi bir inson topilsa albatta kim yo'q demaydi. Misol uchun bilaman, mana hozir tanlayotgandirlar, misol uchun sovchilar keladi, boshqa bo'ladi. Misol uchun men ham sovchilikka borsa, uyimdagilar sovchilikka 12 yil yurganlar-da onam. 13 yil. Ay voy, ezvorgan ekansiz-da. O'zingiz ham. Yo'q, men emas. 12 yil sizni deb yurgan bilan sovchilar. Yo'q, men emas, aynan mana qizlar tanlaganda. Yo'q, men to'g'ri kelmadi. Siz qizlarmi? Yo'q, qizlar meni bo'lmaydi deyishga. Men kim ko'rsam oxirgi payt nima bo'ladimi desa oldimdan so'raylik, bo'lmaydi. Ana aytdim, keturadigan bo'lib qolgan. Aynan o'tganman. 30 yoshimda uylanganman-da. 19 yoshimdan boshlab suvchilikka yurganlar. Qo'sha qaring do'stim, qo'sha qaring. Chiroyli qarsanglar bo'lsin baxtli oilaga. Rahmat. Bizga shundoq kelgan o'shami deb shartta ushlab tayib ketavergan bizga. Bo'ldi deb qo'yib yuborish yo'q deb. Jahongir, sizga baqirganimdan keyin hamma tanidi-ku, shundan shu bilan tanildim. Yigitlar, erkaklar, yigitlar qo'rqib-qo'rqib salomlashadigan bo'ldi. Assalomu alaykum deb. Siz bilan. Ha. Bu shunaqa shallaqa deb. Unaqa emasman, yaxshiman. Deyolmaysiz endi oldindan. Jahongir rol berdi, o'ynashim kerak deb bu tomonni o'ylamabman-da. Xafa bo'lmaysizlar endi, borani aytgani keldik sizlarga. Anchadan beri dardlarimiz shuni to'lib turuvdi o'zi. Endi Shahloxon uyalib, bu hayron bo'lib qotdilar, qayerga tushib qoldim deb bular hali. Bular endi oshiradilar. Doim anumda nima deydi, bular endi baribir ko'p ko'rsatuvlarga borsalar boshqasi jim, jiddiy gaplashib suhbatlab o'rganlar. Bizaga o'xshab ketasan, hech narsa qilmaydi. Biz ham edik, sendek, sen ham bo'lasan, mendek. Mashin gapirganda to'xtata olmay qolasan o'zingni ka, vaqti kelib. Gap yo'q, lekin umidim bor, mana ko'rsatuvimiz Xontaxta, shu Xontaxta haqida suhbat qursak, boshlanishdan yomon emas, qizdirib yondirib yubordinglar ko'rsatuvimizni.
Endi mana kontakt haqida gaplashsak, Umidbek bar bu kontaktda yoshligimni eslatadi. Yoshligim esimga tushadi. Shu eng kerakli narsa, eng esda qoladigani bu kontaktdan atrofida ota-onamiz qilgan duolar. Har doim shu bolam omon bo'lgan, sog' bo'lgan, kelajagingda bir yaxshi inson bo'lgan, vatanga, elga xizmat etadigan inson bo'lgan deb duo qilishardi. Shu endi sizni bir esingizda qolarli qanaqadir bir nima kontakt atrofida yo bir qiziqroq voqeami bir bo'lganmi shu? Endi Jahongir, men hech qachon suhbatlar davomida hech qachon bekitmaganman. Men qishloqning qiziman. Shu Toshkent shahridan ozgina yarim soatgina keladi. Ana Parkent tumanini bilasizlar. Shu Parkentda tug'ilib o'sganman. Endi mana shu Parkent tumanida Changi degan qishloq bor. Shu Changida tavallud topganmiz. Endi bizning yoshli davrlarimizda endi qishloqni nima deydi insonlari qishloqni uylari stol degan o'zi o'sha paytda balkim shaharda ham kam xonadonlarda bo'lgan bo'lsa kerak lekin bizning uyda ham stol yo'q edi o'sha paytlarda. Hamma qatori xontaxta atrofida o'tirganmiz. Endi biz qiz bola bo'lganimiz uchun ko'proq uy ishlariga nima jalb qilingan edik. Men endi eng katta farzandman uyda 6 ta farzandmiz. O'zi 4 ta qiz, 2 ta o'g'il. Lekin sal ishdan chap berib qolardim men. Uy ishlariga uncha qiziqmaganman, to'g'risini aytaman. Lekin mendan keyingi singillarim non ham yopadi, misol uchun sigir ham sog'oladi. Lekin biz uyda sigirlar bo'lmagan, umuman qo'ylar ham bo'lmagan, lekin xontaxta bo'lgan. Xontaxtani atrofida o'zingiz aytganingizdek, mana qancha mehmonlar kelgan bo'lsa, shu ko'rsatuvga xontaxtani atrofida o'tirib, o'sha diydorni sog'inib, juda ko'pchiligiga gapirib o'tishgan bo'lsa kerak. Biz ham shu kech bo'lganda kechki ovqatga hammamiz yig'ilib xontaxta atrofida o'tirardik. Lekin bilasizmi, mana o'sha yoshligimdagi xontaxta hozir borsam uyimizda bor. Juda ham hozir ko'zimga hali ham turadi. O'sha paytda ko'zimizga bahaybat ko'rinar ekan, lekin hozir mana shu stolingizdan ham kichkina. Ishonasizmi? Lekin ota-onam bilan qo'shganda 8 ta bo'lsak, 8 ta odam shu xontaxta atrofiga sig'ardik. Qiz bola bo'lganimiz uchun ko'p ham xontaxta bilan bog'liq ishlarimiz kamroq, lekin bitta narsani aytaman, ukam bor edi, Ulug'bek doim shu xontaxtani to'ntarib avtobus qilib haydardi. Biz orqasiga mingashib avtobusda bozorga ketardik xontaxtada. Shularni eslayman. Orqasida shu bozor qilib kelamiz deylik. Bozor qilardik. O'sha sumkada har balo bor edi, shu anu nima deydi, ko'ynaydan qolgan qiyqimmi yoki bo'lsa 4 ta olma, agarotda hamma narsa o'sardi. Pomidormi, bodringmi hammasini solib, shu o'sha yoshligimizda xolakam o'ynardik. Shu bozor o'sha paytda eslasangiz avtobuslar to'la tiqilinch bo'lardi. Hayolimizda endi shu avtobusga sig'ishimiz kerak edi, o'zi 4 taginamiz. O'shandan ham ikkitasi o'ynamaydi uyimizda biz bilan. Opa singillar urushib qolamiz o'shalar bilan ham. Shu avtobusga to'la mahallani bolalarini o'tkizib, nima deydi, xontaxtaga o'tirib olib bozorga ketardik. Ona ishdan kelib qolsa, agar xontaxtani to'ntarib o'tirganimizni ko'rsa, rosa kalta yeb katta bo'lganmiz, to'g'risi. Xontaxtani ustiga chiqma, xontaxtaga chizma, xontaxtani to'ntarma, uydan baraka ketadi deb aytardilar. Demak, shuni eslayman. Ona ishga ketganda shu barakani qochirgan ekansizlar deydi. Bolalikda endi har narsa qilib ko'rar ekansiz. Men o'zim xontaxtadan ko'proq sahna qilib foydalanganman yoshligimda. Oyey! Ona nima ketdi? Shu xontaxtani ustiga chiqib konsert qo'yardim uyda. Hech kim muxlisim emas edi lekin. Mana endi ko'rib qo'ylaring. Xontaxtaga chiqdim mana. Hamma. Hamma. Baribir chiqdim. Tuzmi? Mana shunaqa yoshligimizni o'tkazganmiz, lekin yoshligini eslasam juda ham yayriyman. Yoshligimiz juda chiroyli o'tgan. Mana o'sha xontaxtalarni hozir eslaymiz, lekin hozir mana nevaralar, kelinlar, kuyovlar o'sha xontaxta atrofiga sig'maymiz. Hozir xontaxtalarni yengilaganmiz uyda. Lekin o'sha xontaxtamiz turadi. Ko'rganda doim shu kechki ovqat ustida o'tirganlarimiz, shu xontaxtani atrofida jim o'tirganlarimiz, ovqatlar yeganimiz, shu dasturxonlarimiz nimalarni ko'rmaymiz?
ko'rmagan u xontaxtamiz. Qanaqa ovqatlarni, qanaqa noz ne'matlarni ko'rmagan, shularni eslayman. Voy, ajoyib. Lekin mana aktyorlik mahorat ham o'sha payt boshlangan ekanda, avtobusda bozor qilishingizdan. O'zbekchilikda Jahongir o'sha biz yoshlik davrimizda uyimizda mebel eng qiziqarli mebel shu xontaxta bo'lgan ekanda o'sha paytda. Bir dona mebelimiz, qarang, shu qiziq bo'lgan ekanda bizga. To'g'ri. Eng qiziq narsa shu ekanda. Biz bo'ldim eng yaxshi mebel. Boshqa mebel bo'lmaganmi? Yo'q, bo'lgan. Shu mebel hisoblangan. Hammadan bo'lmagan. Onamizni o'sha kelinlik davrida kelgan divan kresolari, kemda chiroyli bundoq shkoplari bo'lardi, lekin u mebel turadigan xona qoploq turardi hamisha. Biz kirmasdik bu yerlarga, chunki u mehmonxona edi. Kirsak hamma narsaga tegib tashardik. Lekin bitta narsani yana hozir eslab o'taman. Yo'q bo'lgan ekansiz, yoshlik edi. Ha, kampit qolmagan-ku axir bizdan. Bironta kampit qolmasdi uyda. He? Shu yoshligimizda bizi mahallada ikkita garaj bo'lardi. Bittasi traktor garaj bo'lardi, bittasi mashina garaj. Shu ta'mirlash kerak bo'lgan yoki umuman ta'mirda ham odam bo'lmaydiganini olib chiqib otib yuborishardi biz mahallani pasrog'ida shu nima deydi, bu ishdan chiqqan traktorlarni, kombaynlarni maydoni bo'lardi, buzilib yotardi. Biz yoshligimiz o'shga tushib, shu temirlarni ichidan ham o'sha mashina qilib haydar ekanmizda, shu buzilganini ko'rganmi endi ukam, bilmayman. Nuqul shu tontaxtani to'nkarib bizni bozorga olib ketayotganda yo o't-o'tga tashagan olib ketayotganda tontaxtani oyog'i yechilardi bizda. Buzilib qoldi, balon teshildi dirdi, tushinglar dirdi. Tushardik tontaxtani ustidan. Hali to'rtta oyog'ini yechib boshqatdan yana uni qotirardi. Ashunaqa yechib qotirgandan keyin qontaxta liqillaydigan bo'lib qolgan. U balonini ham olib teshildi deb yamagan ham durlibkiz. Yo'q, endi o'shani burab yechib boshqatdan qotirib o'tiringlar ketdik dedi. Yana o'tirib ketaverardik-da biz. Balonni bo'ylar ekan bizda endi yoshlikda. Qandoq davrlar bo'lgan-a? O'zim uyimda ham xontaxta yo'q, ishonasizmi? O'g'lim bilan mana shu burcha divanda o'tiramiz. Mana bunaqa stolimiz bor. Mana hozir xontaxtaga taklif qilganingizda xayolimga o'tib ketdi. Mana ham bir xonani shu xontaxtali xona qilib qo'ysam bo'lar ekan-a degan. Shaxlo sizda-chi bir xontaxta bilan bog'liq? Mana xontaxta uyimizda bor. Lekin bekimach o'ynaganinglarni opizlar aytib berganlar, bir ko'rsatuvimizga kelganlarda. Manda xontaxta eslatib turadi. Katta opamda qoshlarida chiroyli shiramlari bor. Menga yoqadi o'sha shiramlari, o'zlariga chunki yarashib turadi. Unaqa bilinmaydi, yaqindan qarasa bilinadi. O'sha qoshlarini shiramlari qontaxtaga urilib bo'lgan. Uni ham bilgan odamga sizga chiroyli yarashib turadi. Siz bilgansiz, uni ko'rgan odam uni qontaxtaga urib olgan deb o'ylamaydi. Yo'q, o'ylamaydi, u bilinmaydi, umuman bilinmaydi. Menga bilinadi, yaqindan qarasa bizga bilinadi. O'shani ko'rganda qontaxtani ko'rsam, o'sha narsa esimga tushadi. Keyin hozirgi kunda mehmon kelsa ham oyimning odatlari bor, xontaxtaga joy qilinglar dedilar. Boshqa zal, boshqa mehmonxonalarimiz bor, stollarimiz bor. Lekin oyimda odat bor, ko'rpacha to'sha xontaxtaga joy qil dedilar har safar. Yaxshi ko'rishadi xontaxtaning atrofida o'tirish. Umid opam aytib berganlarida mana bilasizmi, bir xil o'ynar ekan. Biz ham o'shunaqa avtobus o'ynardik, bir xil ekan. Qontaxtadam. Ha, o'sha o'yinlar, o'sha paytdagi boshqa o'yin bo'lmagani uchunmi? Sizda shiram bo'lmagan? Shiram bo'lmagan. Yo'q, shiram bo'lmagan. Men faqat janjal qilardim o'shandan ham. O'sha Umid opam aytgandek, bozorga boramizsa, men yo'q boshqa joyga boraman. Meni o'sha qo'yib bordirdim. Keyin yo'q, bitta hamma bitta joyga borib, sen nimaga qilib borasan? Yo'q, men qilib boraman, dedim. Sizga baqirganingizdami? Oo! U baqirishingiz juda ham mashhur bo'lib ketdi. Ha, bitta bo'lsin deyshotdi. Ey, bo'ladi, uni haligacha aytib yuraman, Jahon. Ha, shu anaqa vaqtdan foydalanib, sizga o'sha kinoga chaqirganingiz uchun, janjal qiling deganingiz uchun katta rahmat demoqchiman, Jahongir. Chindan. Chunki shu kinodan keyin hammani yaxshi roli bilan, chiroyli roli bilan tanishsa, janjalkash aktrisa bo'lib tanildim. To'g'ri-da, sizga bilan yaxshi janjal qilgan ekanim. Siz ham yaxshi qo'rqib bergan ekaningizda, shuning uchun sizga katta rahmat birinchidan. Ikkinchidan, bu janjal rolim meni haligacha boqyapti. Ey, rahmat. To'g'ri-da.
Ve hazır şunu eslesek. Ne dediniz? Böyle böyle. Oturayım. Otur gene disko. Malalik yesimde. Yo! Senin bakayım ama o şam orka parası sindirirsen. O çünkü parası sindirirsen bu masmede. Umum anlam hakkın var mı anlam olsamı sindirirsen. Gelip gelip sen benim olsamı sindirirsen mi? Ulan koçların gibi bir çuşku. Bir de para kaça duruşu bile sanma. Ulan yarım soğuk hakkı kendi kua. Bana bana hep cebine ben yarım ki. Yeter ülkece sen yıklap ölçüyorum ki gelimi. Ya keşif koyarsan. Ben yıklap ölçüyorum bir paska kara. Nime ki paska kara istan. Nime ki paska kara istan. Kuzumun karısı kadar durgat ettin. Umuma kuzun yumudur ben kemirken de. Maymun sen oğlumun da yaşayacak gerek. Eğer ertek arka paramı göze koyup olmasan, kontakta kursa duyguya, umuma çıkmaysan. Rahmat. İyi rahmat. Zuhre Soliyeva. Doğru dağız aziz dostlar, sahnede Muhammed Umar İsakov. Sevgi ateşi de yansın, unge bir canan sefer. Sevgi ateşi de yansın, unge bir canan sefer. Ahu közler cilvesi ya, oynagen mücgan sefer. Ahu közler cilvesi ya, oynagen mücgan sefer. Yar yoliga chiqmasingdan izla yo'l ko'ngli tomon Yar yoliga chiqmasingdan izla yo'l ko'ngli tomon Maqsading ishqing yo'lida izlama oson sabab Maqsading ishqing yo'lida İzleme olsun sabana Sevgide könlünü açgil Gülçedik yar aldı de Sevgide könlünü açgil Gülçedik yar aldı de Bulmasın hicranda hiç Sözde gül yalgan sebep İki aşık yetmez eğer Ulusal ayyamı gel Ortada sersan yürüçi Bazı bir nadan sebep Ortada sarsan yürüçi Bazı bir nadan sebep Berçe sevgenler yetişsin İmamın maksudiga Berçe sevgenler yetişsin Daima maksudiga Sevgi mihri pakligiga Pakize vicdan sebep Sevgi mihri pakligige Pakize vicdan sebep İzleme asan sebep O bazı bir nadan sebep Opa, o'rgilsin ovozlaringdan, aynan insondan. Rahmat. Rahmat, chiroyli qarsanglar bo'lsin ukamizga. Mazza qildik. Endi Umid opa, sizdan ham bitta qo'shiq eshitsak. Muxlislar talab qilishdi. Sahnada Umida xonim Mirhamidova. Rahmat. Rahmat.
dünya iken dünya iken İşk degen sevda Bar mı fakat Minin başımda Kim ne yetmez Bu hayat şeyda Kim şiir yazmaz Minin yaşımda Aytin Dünya iken İşk degen sevda Kim şiir yazmaz beni yaşımda Ha! Ney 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 Sevgi derdi düştüğü kalbge Hayatım ne buldum azmını Sevgi derdi düştüğü kalbge Hayatım ne buldum azmını Gözlerimge tutkazıp kalan Gözlerimden aldı uykunu Kollarımge tutkazıp kalan Gözlerimden aldı uykunu Dünya iken İşk degen sevda Bar mı fakat Minin başımda Kim ne yetmez Bu hayat şeyda Kim şiir yazmaz Minin yaşımda Erigen muzlikler Göz yaşımday Dökilgen hazanlar Bardaşımday Erigen muzlikler Göz yaşımday Dökilgen hazanlar Bardaşımday Maylı kalbimge Açını yığlay Cemalinge intizar yaşay Maylı kalbimge Açını yığlay Cemalinge intizar yaşay Na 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 Men uchun atalgan bir bog' atir gullar, oq atir gullar, oppoq atir gullar. Men uchun atalgan bir bog' atir gullar. Na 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 Davom etamiz aziz do'stlar. Endi shu hozir sozandalarga navbatni bersak. Ivo Show qarsakinglar, marhamat. Thank you.
Devam edemiz aziz dostlar. Şimdi gün navbat. Karsak ile ostada. Şahla Ahmedova. Rahmat. Şimdi başta etkenimizde uzaylan tilek ilanı şu kontaktamız gibi bildirseyle cüdeyem kursan bulardık. Merhamet. Kontaktayım. Merhamet kontaktaki uzaylan tilek ilanı bildiriyle. Asalları konar eken güllerge Bahar kelip cide güllegende Asalları konar eken güllerge Sülge kumar salam sevişkellerge Işlak kalli rivet canonelerge Bahar kelip cide güllegende Bahar kelip cide güllegende Asalları konar ke güllergen Sevgi kumar salam sevişkellergen İşlak kalı privet cananelergen Xon taxta ko'rsatuviga hamisha omad yor bo'lsin. Muxlislari bundan ham ko'p bo'lsin. Zo'r tuv ijodkorlariga, Zo'r tuv kanaliga hamisha omad tilaymiz. Sog' bo'linglar. Rahmat. Sizlarni har doim shunaqa alo kayfiyat tark etmasin. Har doim Zo'r TV bilan birga bo'lamiz. Rahmat. Xon taxta ko'rsatuvda Xon taxta atrofida aytilgan barcha yaxshi niyatlarga farishtalar amin desin. Mana shu Zo'r TV'ga hamisha qadami qutlug' insonlar tashrif buyuraversin. Eng asosiysi hamisha hamma qilib kulib yursin. Rahmat. Hamma hammangizga yaratgandan omad so'raymiz. Kayfiyatingiz a'lo bo'lsin. Mana shu ko'rsatuvni muxlislari ko'payursin, lekin sodiq bo'lsin. Sog' bo'linglar. Rahmat. Rahmat. Bugungi mehmonlarimiz uchun bitta chiroyli qarsakingiz bo'lsin. Rahmat. Aziz do'stlar, sizlar bilan xayrlashmaymiz. Shunchaki keyingi ko'rsatuvda ko'rishguncha deb qolamiz. Sog'lik, omonlikda, xushchaqchaqlikda ko'rish nasib etsin. 100 yildagi tabassumga hech qachon ko'z tegmasin. Sog' bo'linglar, omon bo'linglar. Rahmat.